Tak, assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun navbatdagi elektrot ta'minot qurilmalari qurish va montaj fanidan maruzani o'tamiz. Bugungi mavzu konsollarni montaj qilish. Bugun qarab chiqamiz 6 ta vapros. Umumiy ma'lumot, tayyorgarlik ishlari, polispat bilan izolyatsiyalanmagan to'g'ri qiyalgan konsollarni o'rnatish. Polispat bilan izolyatsiyalangan konsollarni o'rnatish. Polispat bilan 2 yo'lli konsollarni o'rnatish. Sharnirli strellali mashina bilan 1 yo'lli konsollarni o'rnatish. Temir-beton oraliqni va ankir tayanchlarida izolyatsiyalanmagan, to'g'ri qiyalgan va izolyatsiyalangan konsollar to'lg'azma qismlar yordamida o'rnatiladi. O'tuvchi tayanchlarida ikki konsollarni qotirish uchun travis bilan foydalanadi. Konsol tortgichi va tavonini va traversini qotirish uchun qo'llanadigan to'lg'azma detallarning konstruksiyasi konsollarni normal holatiga nisbatan har ikki tomonidan 90 gradusga burilishi ta'minlanadi. Bu esa kompensatsiyalangan zararli kontakt osmaning ushlab turuvchi trosni normal harakatini hamda ushlab turuvchi trosni uzilganda konsollarning xavfsizligini ta'minlaydi. Konsol tortqichi va tavonini qotirish tugunlar ishlab chiqarish paytida tayanchlarga o'rnatiladi va hamut va travislar montaj qilinadi. Bunda siz ko'ryapsiz har xil turli qotirish qurilmalar qaysiga konsollar qotiriladi. Bu temir betonli tayanchlarga hamut, bu o'tuvchi tayanchlarga, bu metal tayanchlarga, temirli tayanchlarga qotirish uchun qanaqa qotiriladi. Bu agar uzunligi, konsolning uzunligi yetmasa, mana shunaqa qurilma qo'yiladi va unga o'zi mana shunga o'rnatiladi konsol. Konsol polispast yoki sharnir strellali mashina yordamida o'rnatiladi. Konsollarni o'rnatish oldidan tayyorgarlik ishlari bajariladi. Tayanchlarga o'rnatilgan qismlarni to'g'ri o'rnatish tekshiriladi. Konsollarni prorab punktlarida to'la komplektash, ularni ish joyiga yetkazib borishi. Bitta ko'rsatilgan sizga mashinalar qaysi bilan foydalanyapti o'rnatishda? Bu narvon, bu polispast. Balandlikdagi to'lg'azma detallarini to'g'ri o'rnatishni tekshirish avtomatrisa yoki drezinaning o'rnatish minorasining ko'tarilishidan kerakli balandlikgacha bajariladi. Pastki to'lg'azma qismining 2 temir yo'l boshi darajasiga bo'lgan masofa 6250 mm teng bo'lishi kerak. Kontakt simning osilmas holati balandligida 6,5 metrli. Bir vaqtida avtomatris yoki drezinaning o'tirish tayanchlarida travislarni o'rnatish maqulli. Prorab punkti bazasida izolyatsiyalanmagan shvellarli konsollarni torg'ich sozlash kranktenlari, xashak, fiksatsiyalovchi ustunalar bilan komplektlanadi. Bugel, egarlar va izolyatorlar zarur sonini tanlanadi. Izolyatsiyalangan va izolyatsiyalanmagan qovurli konsollar yig'ilgan zavoddan keladi. Harakatlanishda izolyatorlarni sinishdan himoya qilish uchun kranshteyn va torqichlarni izolyator bilan armirlash qoidaga ko'ra ish joyida amalga oshiriladi.
Parapunkt bazasida izolyatsiyalangan konsollar faqat konsollar o'rnatish temir yo'l platformasida joylashtirilgan sharnirli strela mashina yordamida amalga oshirilishi kuzda tutilgan hollarda izolyator bilan mahkamlanadi. Yuklarda izolyatorlar bir-biri bilan kontaktda bo'lmasligi uchun kronshteyn va choklar maxsus yegatlarga joylashtiriladi. Konsollar avtomatrisa yoki drezina bilan harakatlangan temir yo'l platformasiga yetkazib beriladi. Ular tegishli tayanchlarda yo'l yekasiga yetkaziladi. Konsolni tushirishda izolyatorlar va boshqa qismlar harakatga tushmasligi kerak. Qoidaga ko'ra konsollarni yetkazib berish kunida o'rnatilgan bo'lishi kerak. O'rnatilmagan konsollar, ehtiyoj qismlar va izolyator shunday joylashtiriladiki, ular yo'lning o'qiga tayanchlardan yaqinroq bo'lmasligi. Qishda qisqa vaqt davomida konsollarni temir yo'llar yaqinida qoldirish mumkin emas, chunki bu qordan tozalaydigan mashinani sinishga olib kelishi mumkin. Polispart bilan izolyatsiyalangan to'g'ri qiyalgan konsollarni o'rnatish. To'g'ri qiyalgan izolyatsiyalanmagan konsol bugil izolyatorlar bilan va qisqartirilgan fiksatorli kronshteyn bilan mustahkamlanadi. Qovur konsoli faqat izolyatorlar bilan mustahkamlanadi. Izolyatsiyalanmagan konsollarning to'rg'ich va kronshteynlarini mustahkamlash izning yon tomoniga normal yo'llarda kamida 2 metr va tezlikli temir yo'llarda 120 km/soatdan ortiq tezlikka ega bo'lgan uchastkalarda 5 metr masofada bajariladi. O'rnatish qulaylik uchun to'rtqich 9, har doim konsol kronshteyn 10, 5-chi teshik sobit bo'ladi. To'rtqich uzunligi rostlash skoba yoki qovurda 6 mavjud faqat teshik yordamida o'zgaradi. Konsolning to'rtqichi 9, vaqtincha kronshteynga 10, sim 8 bilan bog'lanadi. Google 13 tayanch gabarit va joylashishga qarab konsol kronshteyn ustiga joylashtirilgan. To'g'ri, egri tashqi yoki ichki tomoni. Shuning uchun yig'ishda konsollarning har bir turi uchun uni o'rnatish sharoitiga qarab bugelni mahkamlash uchun kronshteynlardagi tekshirish raqamli ko'rsatilgan jadval. Mana shu jadvalga qarab tanlayapti. Qanaqa bugil bo'lishi kerak? Qanaqa o'rnatiladi? Qaysi teshikka qo'yiladi? O'rnatish vaqtida kronshteyn ichiga sim 11 bilan bog'langan bugil egar bilan izolyator 12 biriktiriladi. Konsolni tebranishdan arqon bilan 14 qarmoq degan saqlanadi. O'rnatish narvon yordamida tayanch 1 ga ko'tarilinadi. Strupsinani 4 shunday qotiriladi. U birikma detallarning 3 ustiga joylashgan bo'lsin. So'ngra qarmoq yordamida strupsinaga 500 kg polispastni ko'tarib osib qo'yiladi. Kronshteynda polispastni mahkamlash uchun 7-chi strupsina bilan foydalanadi. Polispast yetakchi trosni tortib, konsolni ko'taryapti va uni sharnirli birikma 2 qotirtiriladi. Yetakchi trosni vertikal pastga yoki yo'l bo'ylab tortiladi. Shu bilan birga ishchilar yonidagi relsdan kamida 2 metr uzoqlikda bo'lishi kerak. Ko'tarilish vaqtida konsol shaklidan arqon 14 yordamida saqlanadi. Bu arqonni qo'l yoki belga bog'lash mumkin emas.
Schwellerli konsollarni o'rnatishda uning kronshteyn sharnirli birikma biriktirishga alohida e'tibor beriladi. Murvat yong'oq qafs ikkala kronshteynlari kamilgan qismi qaytib ichak uchun yaqindan mos shunday qilib qobiliyatsiz uchun saqlanadi. Aks holda konsol qafs ishish mumkin emas. Uzr mumkin. Kronshteynga birikish joyini o'zgarmasdan palispat yana tortiladi. Konsolning uchini arqon 14 bilan olib tashlanadi. Uni vertikal holatdan qiyalik holatga keltiriladi. Palispatning yetakchi tros va konsol narvonda joylashgan elektroliniya ichiga nisbatan qarama-qarshi tomonidagi joylashgan bo'lishi kerak. Konsolni ko'tarish narvonda turgan elektroliniyachining qo'li bilan tortqichni olib, kronshteyndan yechimishga davom ettiriladi. Tortqichni turgazma detal qismi biriktirilmaganda konsolning yo'l va balandlik o'qqa nisbatan to'g'ri o'rnatilgani tekshiriladi. Buning uchun elektroliniyachi narvon konsolga o'tadi. Narvondan konsolga o'tadi. Shu bilan birga u birinchi bo'lib ikkinchi zanjir karabinini yechib, undan keyin birinchi zanjir karabinini yechish kerak. Arqon 14 ni atvez sifatida ishlatiladi. Arqonning pastki ichiga yuk bog'lab, arqonning kerakli uzunligini izolyator zanjirida vaqtinchalik fiksatsiyadan chiqariladi va keyin yegarning holatini tekshiriladi. Ushlab turuvchi trosni rejadagi iz o'qidan og'ishi plus minus 200 mm yo'l qo'yiladigi va ushlab turuvchi tashuvchi tros osma nuqtasining balandligi kompensatsiyalangan osma bilan plus 500 yoki minus 300 mm va yarim kompensatsiyalangan plus 600 dan minus 200 mm loyihaviy holatdan chetga chiqishi mumkin. Agar og'ishlar joizliklardan oshib ketsa, u holda toyoqchaning uzunligini rastlovchi bolt yoki qovur bilan o'zgartirish bilan konsol zarur holatini ta'minlanadi. Konsolni to'g'ri o'rnatish va uni yaxshi mahkamlanligini tekshirilgandan so'ng elektrik palispasni elektroliniyachi palispasni strutsinani atvesni yerga tushiradi va narvon bilan o'zi tushadi. Narvonni olib tashlab va keyingi tayanch uchun harakat. To'y keyingi tayanchga o'tyapti. Mana shu yerda xajna ko'rsatilgan alohida men rasmga bu mana shu jadval как раз mana shu xajnaga qanaqa to'y jadval bu xajna tanlash uchun ko'rsatilgan. Mana shu yerda bor uzunliklari ko'rsatilgan. Xajnak konsollar montaj qilganda bir vaqtida o'rnatiladi. Xajnakni kronshteynga biriktirish uchun qismini o'rnatish joyi slayddagi jadvalda bo'yicha fiksator turidagi qarab belgilanadi. Konsol tortqichini yuqori ko'milgan qismining aylanma ilmogiga mahkamlar jarayonida skobani biriktiriladi. Qaysiga xajnakni osiltiriladi. Xajnakni kronshteynga mahkamlash konsolni o'rnatish bilan yoki fiksatorlarni o'rnatish bilan bir vaqtida amalga oshiriladi. Birinchi qo'lda narvonda bo'lgan elektroliniyachi xajnak uzunligini o'lchayapti. Agar kerak bo'lsa, rostlash qovurida mavjud teshiklar yordamida xajnak uzunligini o'zgartiriladi. So'ngra uni skobaga biriktiriladi.
Ko'pincha konsolni o'rnatish bilan bir vaqtining o'zida ishning murakkabligini kamaytirish uchun tulgazma detallarga faqat skobani o'rnatadi va vertikal holatda qoldirib, hajnakni osib qoldiradi. Bu holda kranshteyn konsolga hajnakni avtomatrisa va drezina maydonchasidan yoki sharnirli strelali mashinasidan biriktiriladi. Konsollarning hajnaklari mahkamlash simlarini o'rnatishdan oldin bajarilishi kerak. Kontakt simini konsol kranshteydidan hajnak bo'lmagan taqdirda amalga oshirilmaydi. O'tish konsollarini o'rnatishda tayanchlarda travis montaj qilib talab qilinadi. Buni konsollarni o'rnatish bilan birga emas, oldidan avtomatrisa yoki drezinadan yordamida bajarish ma'qullik. Zanjirli osmaning ankerlangan tarmog'ining konsoli anker tayanch tomonida joylashadi. O'tish tayanchlarda konsol kranshteynlari va ushlab turuvchi troslarning osilish nuqtasi shundagi holatini ta'minlash kerakdir. Anker uchastkalarining ushlab turuvchi troslarni bir-biri bilan va konsollarning kranshteynlari bilan aloqa qilishi yo'l qo'ymasligini ta'minlash. Avtomatrisa yoki drezinadan anker uchastkaga bog'lanishda va havo strelkalarida ushlab turuvchi trosni yoyishdan keyin har ikki uchastkalardan ushlab turuvchi troslarning o'zaro o'rnini tekshiriladi. Kerakli talab etilgan chegara siddiyat tortqich uzunligini va kranshteyn qiyaligini o'zgartirib, konsol qiyaligini rostlashadi. Bu konsol kranshteynda bo'ylab tortqich qotirish nuqtasini ko'chirib, o'qishga o'tishga ruxsat etiladi. Buning uchun kranshteynning sozlash chekishlari mavjud. Palizmalar bilan izolyatsiyalangan konsollarni o'rnatish. Izolyatsiyalangan konsollar konstruksiya to'g'ri qiyalgan konsollarga o'xshashadi. Shuning uchun bu konsol va hajnaklarni o'rnatish usuli bir xil. Biroq konsollarning kranshteyn va tortqichida stirjinli izolyatorlari mavjudligi tufayli ularni o'rnatish shunday amalga oshiriladiki, ish ishlab chiqarish vaqtida insonning konsolda bo'lishi yo'l qo'yilmaydi. Bundan tashqari, xavfsizlik kamari zanjirini izolyatsiyalangan konsolga biriktirish va poyezd o'tish vaqtida zanjirini osmada bo'lishi taqiqlanadi. Konsol yo'lining yon tomonidagi izolyatorlar bilan mustahkamlanadi. Ishlab chiqarishni osonlashtirish uchun duralumin qovoralaridan tayyorlangan ko'chma chorpoyalardan foydalanish maqsadda muvofiqdir. Konsol ularga joylashtirilgan. Konsolni mustahkamlashini amalga oshiruvchi elektrinchilar maydon tomonidagi chorpoyalarga nisbatan joylashgan bo'lishi kerak. Yarim ustunining riflangan qismi tepada bo'lishi uchun konsolli izolyator joylashadi. Konsolli izolyatorlarning qisqichlari ayniqsa ehtiyotkorlik bilan o'rnatiladi, chunki izolyatorlarning chinni yadrosi eng kichik ta'siridan shikastlanishi mumkin. Qisqich yong'oqchalarni siltishni pastdan o'ziga aylantirib tortish kerak. Tortqichlarni armirlashda kuschani tortilgan tortqichda va izolyator qopqog'idagi rostlash qovurini siqilgan tortqichda aniqlash alohida e'tibor berish kerak. To'g'ri qiyalgan konsollarni o'rnatishda ish tartibi qabul qilinganga o'xshaydi. Biz faqat ba'zi xususiyatlarni qayd etamiz. Palispastni konsol kranshteynga biriktirish uchun mo'ljallangan qisqich konsol izolyatordan 1 metr ortiq bo'lmagan holda joylashtiriladi. Bu konsolni o'rnatilgandan so'ng
kranşen üstüde durmazdan alıp taşlar imkanı verirdi. Konsolni chayqalishdan saqlash uchun ishlatilgan arqon egardagi teshikdan o'tkaziladi. Arqon uzunligi konsol oxirigacha temir boshidan 2 barobar masofaga teng bo'lishi kerak. Konsolni ko'tarishdan arqon ikkala ichidan ushlaydi. Shu arqon konsolni to'g'ri o'rnatish, aniqlash uchun ishlatiladi. Egarning balandligidagi holatini temir yo'l boshi sathiga nisbatan aniqlash uchun plankani 3, arqonga 2, oldidan yukdan 1 el masofada bog'lanish yoki arqonga sim bandaj qo'yish kerak. El qiymati kontakt simning osilmas holatida va kontakt simi kontakt osma konstruktiv balandligiga qarab belgilanadi. Shu bilan birga yuk bilan yo'nalgan chiziq yordamida egarning yo'l o'qiga nisbatan plandagi o'rnini aniqlanadi. Konsol to'g'ri o'rnatilganiga ishonch hosil qilgandan so'ng uni ochish va narvanda joylashgan elektr liniyachiga olib kelishi uchun arqon 2 dan foydalanadi. Xuddi shu paytni o'zida u osonlik bilan konsol kranshteyndan polispast va qisqich olib tashlash mumkin. Arqon uchlaridan birinchi tortib osongacha yechiladi. O'tish tayanchlariga izolyatsiyalangan konsollarni o'rnatish to'g'ri qiyalgan konsol bo'lganlarda bir xil usulda amalga oshiriladi. Shu bilan birga ushlab turuvchi troslarning nisbiy holatini sozlash osonroq, chunki izolyatorlarning izolyatorlari yo'q. Izolyatsiyalangan bog'lanishdagi o'tish tayanchlarida ushlab turuvchi troslar kesishimida ushlab turuvchi tros tashqi tarmoq zanjirining birikish nuqtasi konsolning kranshteyning birinchi keshigiga qoladi va zanjirning ishchi tarmog'i oldindan 3-chi keshigiga o'rnatiladi. Tutash o'tish tayanchida zanjir osmalarining ikkala tarmog'iga birinchi teshikka o'rnatiladi. Shamolda konsollarning chiziqlishini va konsol izolyatorlarining traversida mumkin bo'lgan ta'sirini oldini olish uchun konsollar o'tish tayanchlariga o'rnatilgan so'ng turli yo'nalishlarga yo'lga joylashtiriladi va diametri 3-4 mm bo'lgan po'lat sim bilan boylanadi. Polispar bilan 2 yo'li konsollarni o'rnatish. Konsollarni o'rnatish ularni yo'l bo'ylab joylashtirish orqali amalga oshiriladi. Birinchidan, tayanchning yuqori qismida 2 tonnali polispasni osib qo'yiladi. Konsolni burilish tupiga darajasiga ko'tariladi va konsol kranshteyni unga o'rnatiladi. Keyin polispasning trosini tortib, kranshteyning tupik atrofida ko'rinyaptimi prezentatsiyasi? Kranshteyn polispasini trosini tortib, kranshteyn tupik atrofidan normal holatga aylantiriladi. Arqon galma-gal ko'tarilib, konsolning tortish cho'qlari tepasiga o'rnatiladi. Cho'qlar o'rnatilgan so'ng konsol iz o'qiga perpendikular qilib aylantiriladi va ularning to'g'ri o'rnatilgan tekshiriladi. Agar cho'qlar notekis yuklangan bo'lsa, ularning uzunligi cho'qlarga mavjud bo'lgan ip yordamida o'zgartiriladi. Qush izli konsollarning og'irligi ahamiyatli bo'lgan uchun
ularni o'rnatish uchun temir yo'l trassadagi sharnirli strelali mashina yoki krandan foydalanish maqsadga muvofiqdir. Sharnirli strela mashina bilan bir yo'llik konsollarni o'rnatish. Sharnir strelali ADM, SKM va MSHTM 2PM bo'lgan mashinalar kub turdagi izolyatsiyalangan va izolyatsiyalanmagan konsollarni o'rnatish uchun ishlatiladi. ADM foydalanish bilan ish bajarishda post tarkibi va yig'ish konsollarini temir platformadan oboriladi, o'z ichiga olinadi. MSHTS avtomatrisalar sohnaga avtomatrisa transportida tashlanadi va konsollar o'rnatish vaqtida ular mustaqil harakatlanadi. Konsollar MSHTS platformaga yuklanadi yoki oldidan olib qo'yiladi va yo'l yekasiga joylashtiriladi. Sahnada konsollarni o'rnatish oynada amalga oshiriladi va stansiyada yo'l shu maqsadda yopiladi. Ish bajarayotganda tutash ish hajmini buzish mumkin bo'lgani uchun oldidan belgilangan tartibga ogohlantirish berish to'g'risida ariza beriladi. Jamoa 3 yoki 4 ta elektrolinechidan iborat. Konsollarni o'rnatish osonlashtirish uchun savatlarda joylashgan rolikni maxsus dizayn ishlab chiqarilgan. Konsol silindrlarga joylashtirilgan va o'rnatish vaqtida maxsus zanjir bilan ta'minlanadi. Konsolni yuk bilan ko'tarishda strela bilan qo'llanma rolik bo'ylab erkin sirpanadi. Shuning uchun uni qo'li bilan ushlab turishga hojat yo'q. Izolyatsiyalanmagan va to'g'ri qiyalgan konsollar quyidagicha o'rnatiladi. Avval tayoqcha tortqich osib qo'yiladi, keyin konsol prujnasini o'rnatiladi. Tayoqcha maxsus ilmoqcha bilan tortib olinadi va prujina biriktiriladi. Sharnirli strelali mashinalar foydalanish yuqori unumdorlikni ta'minlaydi. 2 soat davom etgan oynada 15-20 ta konsol o'rnatilishi mumkin. Oyna uzunligi bilan uzunroq bo'lsa, tashkil ishi ko'payadi. Konsollarni ko'proq qo'yish mumkin. Oxirida sizga tekshirish uchun 5 ta nazorat savollari berilgan. Tak, bizda 5 minut qoldi. Men sizga aytib berdim. Leksiyamizni. Agar qanaqadir savollar bo'lsa, menga bering. Tak, shu prezentatsiya ham ma'ruza modulda bor, prezentatsiyani ham mana shu hozir ko'rgan prezentatsiyani ham joylashtiraman modulda. Вот, bu modulga kiring, modulga qarab biz baholarni qo'yamiz i вот Zoom'ga kirganlarga biz qilyapmiz. Tekshiryapmiz odam qatnashgan odamlarni. Nima agar savollar bo'lmasa, yo'qmi savollar? Bo'l savol ustoz. Palispat nimaligini o'zi yaxshilab tushuntirib bering, sal tushunmay qoldim. Nimani? Palispat. Palispat. Palispat qarang. Hozir ko'rsataman. Hozir ochib prezentatsiyani ochaman boshqalar. Так. Demonstratsiya. Так, manda kaka bor. Biz mana mana shu yerda hozir uni kattaroq qilaman. Mana qarang. Ya, yo'qolib ketdi. Так, так.
Kurunyapti, bloklari. Mana qarang. Mana shunaqa polispat, mana shunaqa ikkita blokidan iborat. Bu ikkita bir xil. Bu nimaga ikkita shutta? Bittasi yarim tonnali, uchta qarang, mana shu yerda roliki bor uchta. Bu to'rtta, mana shu yerda to'rtta. Ancha ko'p rolik bo'lsa, shuncha ko'p yukini ko'taradi. Значит, mana shu shunaqa polispat ikkita. Mana shunaqa rolik bloklari ikkita. Bir tomon, bu tomondan ikkinchi tomondan. Ular bir-biri bilan kanat bilan ulanadi. Ulanmagan uzun simi bor. Yoki tros bo'ladi, yoki arqon bo'ladi. Mana shu yerda arqon o'tyapti. Mana shu yerdan, допустим, mana shu yerda qarang, yana bitta mana tepasida bor-ku mana shu teshikcha. Arqon boshlanishi mana shu yerga boylanadi. Keyin boshqa blokka borib, mana shu tomoniga kirgizadi. Keyin o'tdan kirgizib, mana shu yerga qaytayapti yana bu blokka, bu blokdan yana birinchiga o'rnatiladi rolikka. Keyin qaytayapti u blokka ikkinchiga уже o'tyapti. Ikkinchidan qaytayapti yana ikkinchiga. Keyin qaytib uchinchiga, mana shunaqa aylantiryapti. Keyin bir tomoni ochiq qoladi. Bir tomoni ochiq qoladi. Keyin qarang nima bo'lyapti. Ikkalasi bittasi вот hozir bitta mana. Bittasi rolika mana shu tepaga ulanadi, krючок bor-a. İkincisi mana shu yerga bitta simi boylab, mana shu yerga ulab tashlaydi, mana shu yerda. Keyin mana shu ipi bor-ku, erkin ipi. Agar uni tortganda mana shu ikki bloklari bir-biriga yaqinlashyapti. Chunki o'tta mana shu yerda uram ko'p uralgan-ku, ancha ko'p mana shu bloklar bo'lsa, chunki oson ko'tarish. O'tta mana shu yerda 500 kilogram, mana shu 3 blokli bo'lsa, 500 kilogram 4 blokli bo'lsa 2 tonna bitta odam bemalol ko'tarish mumkin. Faqat ip uzilmasin bo'ldi shu bilan. 2 tonnali bo'lganda o'tta qalin kanat foydalaniladi. 500 tali ozgina ingichka. Bor yana ki vache 100 kilogramli bor. 100 kilogramli bo'lsa o'tta arqon mana shu oddiy arqon foydalanadi. O'tta вот manda yana internetda ham qarang yaxshilab qanaqa o'tta вот mana shu yerda faqat bloklar ko'rsatilgan. Ipi yo'q. Ishlaganda может быть ko'ramiz. Mana shu xudo xolasa karantin tugatgan keyin borib kelamiz, qarab chiqamiz hamma vositalarni qarab chiqamiz. Echikada bor shunaqa narsalar. Praktika bo'lganda so'rang, ularda bor shunaqa. Yana bor savollar? Mayli bo'lmasa, bizda vaqtimiz qolmayapti. Shu bilan shu bilan men tugataman. Xayr, значит, siz bilan uchrashamiz endi keyingi haftada. Birinchi para seshanba kuni. Bolalarga ayting, hammasi qatnashsin. Ikkita guruhdan faqat 11 ta odam.